Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalining muxlislari. Mana real hit ko'rsatuvini boshladik, lekin bugun qorbobo kiyimidaman. Odamlarni hozir aldayman. Ya'ni real hit ko'rsatuvini har safar ko'rganda ular qochib ketishardi. Endi bugun qorbobo kiyimidaman, qochib ketishmaydi. Ha, boshlovchiga shubhalangni aytgan bo'lishingiz mumkin. Mana sovg'alar bilan kelganman. O'zim, mana hozir sizga qaramayapti, mana o'zimman, Jahongirman. Hozir reyting natijasini aniqlayman. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat va Turon savdo belgisi. Bo'lmasa biz boshladik. Ketdik. Assalomu alaykum, ismingiz nima? Zilola. Zilola, men qorboboman. Zilola, qorbobo bugun sizni oldingizga kimni qo'shig'ini tinglayotganingizni bilgani keldi. Kimni qo'shig'ini eshityapsiz? Mana shu haqda. Qo'shiqlarni bilasizmi? Qani, birgalikda xirgoyi qilib beramizmi? Esimdan chiqqanda. Qaysi? Mayda, mayda, maydalar. Yo'q, yong'ir. Yaxshi. Sepalab, yo'q, yong'ir. Tomchilar eslatar seni. Bayram oldi bo'lgani uchun mana qorbobo kiyimida bugun tashrif buyurishni lozim ko'rdim. Yaxshi, siz ham qo'shiq eshitasizmi? Eshitaman. Kim qo'shiqlarini tinglayapsiz? Yulduz Usmonovanikini. Qaysi qo'shiqlarini? Lola deb aytgan qizg'aldoq, Lola qizg'aldoq. Qanaqa edi u? Qanaqa edi bilmayman. Qizg'aldoq. Qizg'aldoq. Sen ardog'im, ovunchog'im. Mana setri mahalda o'ynab turaman. Qizg'aldoq'im, qirdan bo'lak choshonang yo'q. Kokil yoysang yerdan bo'lak tosh oynang yo'q. Xo'p, sizlar kimga ovoz berasiz? Shiral Jo'ra. Shiral Jo'ra, qaysi qo'shiqlariga? Parijon. Shohruxxonga. O'zbek estrada yulduzlaridan kimni qo'shig'ini tinglayapsiz? Yulduz Usmonova. Mayda, mayda, mayda. Nastarin guli mayda. Mayda, mayda, mayda. Bunda gul bordur qayda. Ashuni aytganda men yechib qo'yish kerak ekan. Men bugun sovg'a tarqatib yuribman. Menga hozir sizning ijroingiz yoqdi va bizning bosh hamkorlarimizdan sizga sovg'amiz bor. Mana Turon savdo belgisidan oliy navli sifatli bug'doy uni. To'g'rimi? Sizlar asosan somsalar, nonlar tayyorlaysizlar. Mana yangi yilga. Yangi yilga mana shuni tayyorlaysiz mana. Bu sizga. Rahmat. Menga yoqdi, kulgansiz. Endi yana davom etamiz, ketdik. Real hit degan ko'rsatuvni hech kuzatganmisiz? Va Jahongirni qarang, nimalar qilib yuribdi. Shuncha yetishdi menga, dedi Jahongir olib tashlaymiz deyishdi-da, o'rniga yangi qorbobo bo'ladigan bo'ldi. O'xshashi to'g'ri. O'xshashi, qorbobo bo'lsang, yaxshi to'g'rimi? Odamlarga kayfiyat ulashaman. Yaxshi, yangi yil kuni kimni qo'shig'ini tinglagan ma'qul? Kayfiyatni ko'taradigan qo'shiq qaysi? Shahzodani shularni yaxshi ko'ramiz. Jasurni. Qaysi qo'shiqlariga? Vay vay. Qanaqa edi u? Vay vay vay. Asal qilligiz bilamiz, vay vay vay. Haynda nima qilamiz, vay vay vay. Osmondagi oy. Vay vay vay. Asal qizligiz bilamiz, vay vay vay. Haynda nima qilamiz? Bergan va'da nahot va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling bitta yorga nohot ko'nmadimi? Sara vijdon deganlari to'siq bo'lmadimi? Alamim bor, alamim bor. Bergan va'da nohot va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling bitta yorga nohot ko'nmadimi? Televizor ko'rishga vaqtingiz bo'lyaptimi? Gogoda bo'ladi. Gogoda bo'lyapti. Endi kimni qo'shig'ini eshityapsiz? Voy. Yulduz Usmonovani. Shahzodaga. Menga nima tayinlab keldingiz? Kimni qo'shig'ini tayinlab keldingiz? Kim bilan ashulasini? Shahzoda. Qani, shahzodani eshitamiz. Mayda maydalab yong'a yong'a. Tishlarimiz sibalab yong'a yong'a. Bu narsa chalasizmi? Tambur chalaman. Imkoniyati bormi hozir? To'xtaysiz, soqol olib tashlaysiz. Imkoniyati bormi hozir ashula aytib berishi? Bor, bor, bor. Muhrdan olib qildi. Yonimda qol qo'shiqlari. Yonimda qol, yonimda qol. Qalbimda sen go'zalim. Yonimda qol, yonimda qol. Yolg'iz suyganim.
Öldüre oyin der misen ya Küydüre oyin der misen Yana başım qabbalalar Yoqdura oyin der misen Rahmat kattakon. O'zi siz qaysi xonaniga ovoz berasiz? Men o'zim ko'proq Botir Qodirovdan eshitib turaman. Botir Qodirov. Boshlaymizmi? Demak, real hit ko'rsatuv ta'sischisi tomoshabinlar Botir. Ey dil, seni nima qilay? Nima qilsam og'rimaysan? Ey rahmat. Sanam sochingdan ham shaydalaring ko'p. Kuyingda adolaring ko'p Aldamadim, sevdim deb seni Firoqlarda jonim qoldirma meni Qizg'aldog'im kelindi Yori jonim sen endi Kamila qiz bir umr Dulxumorim bo'lindi Botir Qodirov Lazgisina o'yna tayyor, mani zor kuyla tayyor, lazgisina o'yna tayyor, mani zor kuyla tayyor. Ha! Uchgacha sanayman. 5 kunlik dunyo bu, 5 kunlik. Uni qo'shiq emasmi? Muhrdan oladim aytgan. Yo'q, ota berdim. Ota, muhrdagi. Uchgacha sanayman, uchgacha eslab olsangiz, eslab oling. 1. Qo'lim ham ko'rinmayapti. 2. 3. Demak, Botir Qodirov g'olib. Oshiqman devona. Elga bergan ishqinga balli, jonga rohat ishqinga balli. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat savdo belgisidan ajoyib mana ajoyib spreylar va shampunlar hammasi sizga. Mana, mana shu qopning ichida. Rahmat kattakon. Biz esa davom etamiz. Ulug'bek Rahmatullayevni ko'proq eshitaman. Umonga. Jasur Umidov. Shohruxxonga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima musiqa tinglayotgandingiz? Jahongir Otajonov deylar. Sen men o'zingga o'rgatib qo'yma. Umman. Umman? Umma. Rayhon. Ashefas. Umman qaysi qo'shig'i? Sen meniki emassan. Qanaqa edi u? Sen meniki emassan. Sen meniki bo'lmaysan. Hech qachon. Anvar sanayapti? Qaysi qo'shiqlari Anvar sanayapti? Didoringga to'ymadim, jonim seni sevmadim. Seni jonim qalbimdan, yurakdan o'zim sevdim o'shada. Bildingizmi o'z qaysi ko'rsatuvligini? Yo'q, faqat qaysi ko'rsatdi. Oh, meni sevganim. Oh, meni kuyganim. Nima bo'ldi? Nima taylab qo'ydinglar menga? Siz bizaga bermaysizmi? Voy, haqiqatda ko'rgansiz, xolva o'zidan sog'i berishim. Sher aytib berilardi oldin. Sher, mana bu aytib beradi sher. Bo'lta qo'shiq eshitasizmi? Eshitaman. Yangi yil kuni kimni qo'shig'ini tinglagan yaxshi? Shahlo Ahmedova. Qani, qani orzu armonlar. Qani oqla yuragimni tilding. Qanchalik hali qilib beraman? Nimaga? O'zi yoqadi. Qashlalar. Qizil gullar Hammasi joyida, yangi bayramona kayfiyat, nima desam bo'ladi. Ko'tarinki ruhda qaytibmiz hozir. Mana shunaqa ko'tarinki ruhda kimni qo'shig'ini eshitgan yaxshi? Sardor Rahimxon edi. Sardor Rahimxonga. Tugarmikan shahnozamnozi, dilimda qoldi shirin ovozi. Kelinki yurak uchrasin, aqlimni oldi nozinozimiz. Muhrdan Xoliyev. Qaysi qo'shiqlar? Go'zalimsan. Go'zalimsan. Assalimsan. Dunyoda tengi yo'q. Sevgilim sen. Uncha salom yer. Shohruh. Rep. Rep. Madorim yo'q shu bugunda bor yo'q mana shu yuragimda absolutni bardak vot tak. Kechigida berilgan bu va'dalaring gapirildi prosta tak unutildi. Mani bezovta qilaman. 1 daqiqa. Uzoq-uzoq. Ha, gapirish.
Hozir telefon qilaman. Assalomu. Uzoq-uzoq yo'l o'lkalardan keldim. Qorboboman. Bilaman ishonmaysiz Qorbobaga, lekin hozir ishonishga harakat qiling, chunki kamera oldi. Ochib qo'yib yuring, ishonmaysiz Qorboboga. Bemalol yosh bolalarga endi anaqa taqib olaman. Yaxshi, kim qo'shig'ini tinglayapsiz? Maqsadga o'ta qolay. Kimning qo'shig'ini tinglayapman? Ha. Obek Sobirovdan tinglayman. Xush kelibsiz, qo'lim ko'ksimda qoldi. Kecha diydaringiz tushimda yurdim. Shahzodaga. Shahzodaga? Ha. Qaysi qo'shiqlariga? Qaysi qo'shiqlari? Billionera. Billionera. Gustavo Billionera. Kim aytsa bagatsa. Oy, yaxshi yomon. Ma Shohruxxonga. Miyagiga. Дури марана, она была дома, улетала в теплые края, лето, море, песок, но мне тебя мало. Танцую в пол руки, потолок взяла. Qor bobo man. Ha, qor bobo man, qo'rqmanglar, men qo'r. Mana mana hazillashdim, men odamman mana. Qaranglar, men Jahongirman. Real hit ko'rsatuvidan bezovta qildim sizlarni. Ha, qo'rqib ketdim, mayli, ketdik. Ay, charchab ketdim. Avtobus qachon kelar ekan? Rosa charchadim. Qor bobo kiyimida reyting natijani aniqlash qiyin ekan, lekin nima ham qilardik? Yurtdoshlarimizni muxlislarga kayfiyat ulashish kerak baribir. Ketdik, yana davom etamiz. Men ovozimni bojalarga beraman. Guliga. Men ham bojalarga beraman. Qaysi qo'shiqlar dedingiz? Birgalikda 40 oyga bera olamiz. Voy asalim guli, ko'ylaklari guli, savlat to'kib yoningda man, o'zim yoningda guli. Yulduzmonova. Yulduzmonova? Munisa Rizayeva. O, Munisa Rizayeva, Yulduzmonova qaysi qo'shig'i? Qirolicha man degan. Kerak emas osmondagi oy. Yo'q, deta meni. Chiroy. Oy shulasi. Og'ushida man. Men sen bilan qirolicha man. Ey rahmat. Onamda yolg'izim, unutma bir so'zim. Seninle bir vatan. How are you? Hey, I'm good. My name is Jahangir. What's your name? Chirag. Okay. 1, 2, 3. Hum tere bina ab reh nahi sakte. Tere bina kya wajood mera. Check, dum dum, check, dum dum, check, dum dum, check, dum dum. Koi ladki hai jab wo hasti hai. बारिश होती है चल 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 तुम हर गिरी बदल रही है रूप छाव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जीवन जियो जो है समा कल हो ना हो मेरे आशे जोर Zo'r TV telekanalidan tashrif buyurdik. Yaxshi. Real hit ko'rsatuvidan hech kuzatganmisiz sinoq ko'rsatuvni? Bilmayman, artistlar nima qilsin? Ana, kimga ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbekov. Qizlarim yo'lda, gullarim qo'lda. O'zimdamasman, o'ldaman jun. Yangi yil kuni qaysi xonanda uyingizga kelishini xohlaysiz? Sardor Rahimxon. Shahzoda. Shahzodani kutardik. Misani kutardim. Здравствуйте, добрый вечер. Можно вас на минутку? Это телеканал Zor TV, передача Real Hit. Вот, чьи песни слушаете? Рейхон наша эстрада. Рейхон? О. Да. Zor TV телеканалдан безотақ боламыз. Real Hit көрсатуыдан кімге ауыз берасыз? Shahzod, Ruhiga, Rashid Khalikov. Қошқыларыны бірасым? Qaysi qo'shiqlarni? Yo'lik yetib bera olmayman. Birgalikda birga. Yo'q, yo'q, ayta olmayman. Sovg'am bor lekin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, aka. Bu mani akam, ukamni bilmadimmi? Lekin nonni yarimta qilyapsiz-ku. Yo, nega? Yo, men yarimta qilmayman. Yo, yarimta bo'lmayapti, yaxshi. Shu Ulug'bek Rahmatullayevga. Ha, bizga tomonda rasul Ulug'bek Rahmatullayev eshitadi, bilaman. Qaysi qo'shiqlari? Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan, to'ygacha sevgi bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Мы на этой неделе время стекло. А может быть, забудем все и сбежим.
Ну, Полину Гагарину. Да. Mana navbatdagi manzilga ham yetib keldik. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Mayli bir daqiqa vaqtingizni olsam. O'zbekiston radio yulduzlaridan kimga ovoz berasiz? Rayxonga. Real hitmi? Ha, mana. O, tanidim. Real hit mana. Rayxon. Anaqa pozitiv. На этой неделе какие песни слушаете? Bu haftadami? Ha. Filip Kirkorov. Почему голоса звёзд в полумраке едва слышны? Ветер слезы дождя принес, только слезы мне не нужны. Салам алейкум, яхшимисиз. Свизима. Исламукадас. Буханака. Ах? Азид, зубу анака юдым. Ха, ю, ха, юрас зуа шулили. Мам. Реал хит. Эй, ма хорба мама. Уол, куйсиз чи? Ой, ма. Сан намаген адам югу, хама тани дию сиз. Ой, реал хит маз мама. Реал хит сиз. Каттан билдис. Вой, хардуем курамызды курсату ларисы. Сахалларым башкача язгутты. О, куйсизагым билинтырп дию. Мане, ма реал хит ма. Салам алейкум. Салам алейкум. Кимге аваз берасыз? Надыржан. Э, Надыржан кашып кетти. Кимге аваз берасыз? Хайжонланганман ашул эмес. Юй, мана өзүкке алып, мана күтөмүз. Нурдан Хайдаровке. Долана, долана. Багда өскен долана. Долана, долана. Юлун тускен долана. Qorboboga har doim cher taylab qo'yisharsizmi, taylab qo'ydingiz? Biz unaqa yoshdan o'tganmiz. Qo'shib taylab qo'ymadingizmi? Yo'q. Ishonmaysizmi Qorboboga? Ishonaman, endi u yoshdan o'tganmiz, to'g'ri. Ha, to'g'ri, men ishonmaysiz, soqolimni yechib olaver. O'zbek estradiy yulduzlaridan kimga ovoz berasiz? Sevan Nazarxonga. Dilga ilk bor tushdi nogoh, dard atalgan qora ishq. Dard deb bo'lkim, aytmashonam, dardlarimga dori ish. Qorbobolar uchun qana qo'shiq yaxshi? Qorbobo oppoq, peshonasi yalpoq. Yalpoq. Qasasi uchoq? O'sha qo'shiq. Yo, bu sherku bu. Ha, o'shada. Ya, san'atkorlardan. Здравствуйте. Добрый вечер. Меня зовут Джахангир. Дед Мороз, типа в кавычках. А на этой неделе какие песни слушаете? Что? Это я знаю, что это... Yaxshi, kimga ovoz berasiz? Alisher Fayz. Kuyunchagim, kuyunma, kuyib ketganlar kammi? Didorga to'ymay jondan ey, to'yib ketganlar kammi? Shohruxxon. Rayxon. Negadir yovuz zulmat orom olar, vujudim yolg'iz tinmay og'rib borar. Здравствуйте. Это телеканал Zor TV, передача Real Hit, типа хит парад. Да. На этой неделе какие песни слушаете? Узбекская эстрада или... Все равно. Да? Ани Лорак. Озим оппоқ тилагим. Батыржон Қодировка. Мен Диамаракан группасына ovoz beraman. Biləsizmi qoşığını? Qani? Mənə bitta maşina kerak. Qoşunlarga maqtanishim kerak. Hamma sizlar katchi va katchi va katchi maşinalar bor. Yana sizə Bu real hit ko'rsatuvi. Kimga ovoz berasiz? Ozodbekka beraman. Ozodbek? Men ham Ozodbekka, Manzuraga. Ozodbek, Manzura. Bittasiga ovoz berasiz. Ha, bittasiga ham, Manzuraga. Rahmat, siz kimga ovoz berasiz? Chaqirqoy. 90-60-90. Ладно, Филипп Киркоров. Филипп, о, какую песню Филипп Киркорова? А я не знаю. Нет, я стесняюсь, что-то. Давайте. Я сейчас Хорбаба. Вместе. Ну, у вас хорошо получается.
سلام علیکم یخشمسیز یارانه یارانه قدن آزار برمه جنانه جنانه ناچار قلمه منه ینگیل کنه مزقل خوشق تینگریمز کینو لکورمزه اوشه کنه کمی خوشقونو قوی برشتن سیزو چون شیر علی جوهی سلام علیکم یخشمسیز یوی بله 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 سلام علیکم سیزمسیز اوزبیک استرا دیلوزرده کمی خوشقونو سردار رحم خان Времени нет на работе. Николай Басков. Кто сказал тебе, что любви не бывает, что сердце не тает без тебя? На этой неделе какие песни слушаете? Чьи песни вам больше нравятся? Песен много. Ага. За всю жизнь я и сам пел, и слушал. Миллион, миллион, миллион. Миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна, видишь ты. Qorboboga ishonasizmi? Qorboboga. Yoshli ishonasiz. Yoshli ishonasiz. Demak, savolim ichib qo'yirsan bo'ladi. Hurmatli ota-onalar farzandlaringizni ko'rsatmaydi bu hozir videoga ishonmay qolishlari mumkin Qorboboga. Asosan DJ Pilgrim. Polvonning shakarim shakarim qo'shig'i bor. Qanaqa ekan u shakarim? Ana aytadi-yu. Shakar shakarim shakarim shakarimdan. Shakar ekidan. Ha, shakarim shakarimdan. Kimni qo'shiqlari sizga ko'proq yoqyapti? Alloqa Sheralinikini yoqtiraman lekin. Faqat Sherali Jo'rayev. Yangi yil har bir uyga baxt olib kelsin. Yangi yil har kim kutgan sovg'asin olsin yangi yil har bir dildagi orzu istak har ezgu niyatlar ushalsin yangi yil rahmat meni qo'shiqma ekanda o'zi rahmat Anvar Sanayev Shahlo Ahmedova Sanjar Xalikov Og'abek Sobirov Miyagi Rashid Xalikov Nuruddin Haydarov Sevara Nazarxon Ani Lorak Biya Marakand Манзура, Николай Басков, Алла Пугачева, Диджей Пилигрим, Время Стекло, Полина Гагарина, Булар, Биттеден Овозге, Эгебулделар. Шохрух, Боджелар, Филипп Киркоров, Алишер Файес, Озотбек Назарбеков, Улугбек Рахматуллаев, Ботер Кодиров, Мухрадин Холиков, Иктовоз. Муниса Рызаева, Джасур Умиров, Шерала Джураев, Умман Груха, Уштовоз. Сардор Рахымхон, Тортовоз. Райхон, Бештовоз. Shohruxxon 6 tovoz, Shahzoda 7 tovoz va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova 8 tovoz. Mana reyting natijamizni aniqlab oldik. Real tarzi haqiqiy hit qo'shig'ini aniqladik. Bizning bosh hamkorlarimiz Turon va Hayat savdo belgisi. Bizga murojaat qiling va selfi video yuboring. Taqlid qilishni unutmang. Buni uddalayapsiz. Tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Real hitda ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Efirda Real Hit ko'rsatuvi. Biz shu haftaning reyting natijalarini aniqlaymiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Shu haftaning qaysi qo'shig'ini eshitdingiz? Shohruxxonning qo'shig'ini eshitdim. Shohruxxonning bittasi. Assalomu alaykum. Siz shu haftada kimning qo'shig'ini eshitdingiz? Man. Qaysi qo'shig'i? Man. Qirg'oq yaqinida bera olasizmi? Yuzlari xumorim kel yonimga kela qol yuzlari oppog'im kelib bir umrga qol ya hiso havo xushbo'ylantiruvchi hayyat spreylari musaffolik sehri